Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgiday siz sevgan va yoqtirgan kanal Turfa olam. Zamonaviy ko'rinishdagi sirklar bizga ma'lumki, ilk bor 1774-yilda Fransiyada asli angliyalik bo'lgan ota-bola Astiylar tomonidan Parijdagi Tampel qasrida ochilgan. Keyinchalik esa, ya'ni ota-bola Astiylarga italiyalik Frankonilar qo'shilgandan keyin ushbu Tampel qasridagi sirk maydoni kengaytirilib, 2700 kishiga mo'ljallangan holda yangi ko'rinish kasb etgan. Hozirgi kunda dunyoning barcha mamlakatlari aholisi sirk so'zi bilan tanishligini va uni qariyb sayyoramizdagi barcha davlatlarda mavjudligini bilamiz. Sirk artistlarining eng kam maosh oladiganlari va nochorlikda hayot kechiradiganlari. Barselonalik fotomuxbir Kristian Rodrigesning ishonarli manbalariga ko'ra, bular vietnamlik sirkchilar hisoblanar ekan. Yaqinda Vietnamda mehmon bo'lgan Kristian ularning kunlik hayot tarzini o'zining izoh talab qilmaydigan suratlari orqali butun jahonga namoyish qildi. Bu suratlar ijtimoiy tarmoqlarda yoyilib ketib, aslida nochorlikda kun kechirayotgan vietnamlik sirk artistlarini mashhurlik darajasiga olib chiqdi desak, mubolag'a bo'lmaydi bizningcha. Endilikda Kristianning suratlaridan keyin har soniyada o'z muxlislarini xushnud qilish uchun hayotlarini xavf ostiga qo'yib, manejga chiqadigan vietnamlik sirk ustalarining maoshlari oshirilishi kutilayotganmish. Negaki, bu rasmlardan keyin ularning ostiga qoldirilgan fikrlar bunga sabab bo'lishi mumkin. Shu va shu singari bir-biridan farq qiladigan tublicha ma'lumotlarni sevimli kanalingiz Turfa Olam hozirgi roligida sizning e'tiboringizga havola qiladi. Marhamat. Bu ma'lumot adrenalinni haddan ziyod qadrlaydigan kishilarga yoqib tushadi. Amerikaning Kaliforniya shtatidagi Serra Nevada tog'lari, shu yerda 1890-yilning 1-oktyabrida asos solingan Yosemite milliy bog'i tarkibining asosiy qismidir. 2013-yildan buyon bu yerda alpinistlar o'zlari uchun eng qadrli bo'lgan mashg'ulot bilan shug'ullanadigan bo'lishgan. Bu ham bo'lsa, tog' tepasida tikka qoyalarda uxlab tong otishini kuzatish. Siz hozir tomosha qilayotgan suratlar o'sha adrenalinshunos alpinistlarning o'zlari tomonidan olingan. Aniq faktlarga ko'ra, hali bu yerda alpinistlar orasida shu kungacha vaqtsiz hodisa sodir bo'lmagan. Yosemite milliy bog'ida alpinistlarni nazorat qiluvchi mutaxassislarning gaplariga qaraganda, ular tikka qoyalarga chiqishga va shu yerda bir kecha qolishga faqat va faqat katta tajribaga ega bo'lgan alpinistlargagina ruxsat berisharkan. Buni ham, ya'ni tikka qoyalarda uxlash ham kimlar uchundir o'ziga yarasha zavqligini eslatgan holda navbatdagi ma'lumotga o'tamiz. Qadimdan qolgan bir hikmatli gap bor. Puli ko'payib ketgan kishi yo xotin ustiga xotin oladi, yo tandir olib tandir sindiradi. Endi shu gapni nega aytganimizni tushuntirishga harakat qilamiz. 2018-yilning 9-fevralidan 25-fevraligacha Janubiy Koreyaning Gangwon-do provinsiyasiga qarashli Pxyonchxan uyezdida 23-chi qishki olimpiada o'yinlari bo'lib o'tishi kutilmoqda. Ushbu uyezdda 105 million dollarga qurilgan 35 ming kishilik stadion, diqqat qiling, qishki olimpiada o'yinlari tugashi bilan buzib tashlanib, uning o'rniga yangi muzey va bir qancha binolar qurilar ekan. 7 qavatdan iborat bo'lgan stadionning umumiy yer maydoni 240 ming kvadrat metr tashkil qiladi. Ammo shuncha pul sarflab, keyin esa uni nima uchun buzib tashlab, o'rniga boshqa bino qurishlariga hali hech kim tushuna olmayapti. Aytishlariga qaraganda, ushbu 105 million dollarlik stadion shu kungacha qishki olimpiada o'yinlari uchun maxsus qurilgan stadionlar ichida oldingi o'rinlardan birida bo'lishi kutilyapti. Uni hozirdanoq keyingi taqdirini o'ylab, xo'rsinib tomosha qilisharkan. Bechora stadion. Turfa olam kuzatishda davom eting. Siz kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.